2022 yil 14-noyabr kuni soat 21:10 larda Toshkent shahar Yunusobod tumani Amir Temur ko'chasida Equinox, Lada Vesta, Nexia hamda Mercedes-Benz rusumli transport vositalari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Mazkur yo'l transport hodisasi oqibatida Equinox rusumli avtomobil haydovchisiga tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Shuningdek, 2022 yil 15-noyabr kuni soat 11:00 larda Toshkent shahar Shayxontohur tumani Sebzor ko'chasi Ganga ko'prigiga chiqish yo'lida Equinox, Labo, Nexia hamda Mercedes-Benz rusumli transport vositalari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Mazkur yo'l transport hodisasi natijasida 1 nafar haydovchi va 2 nafar yo'lovchilarga tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.